ayol kishi aziyatlardan saqlanmoq uchun boshqalarni fitnalaridan omon qolish uchun jamiyatni fisqi fasod va shahvoniy nafslar tubiga tushib qolmaslik uchun nima qilishi kerak javobi hijob kiymoqdir uni muslima ayolga farz qilinib yuklandi ya'ni har bir begona erkakning oldida bo'lsin yoki nomahram qarindoshi oldida bo'lsin uni ayolga kiyishlikni buyurdi ayolning hijobi butun badanini qoplaydigan narsa bo'lib va quyidagi shartlarga muvofiq bo'lish kerak uning matosi qalin bo'lishligi kerak badanini ko'rsatib turadigan yupqa bo'lmasligi kerak keng va bo'sh turishi kerak tor emas zinatli bezakli bo'lmasligi kerak shirin hid bilan upalangan yoki atir bilan sepilgan bo'lmasligi kerak erkak kishini kiyimiga o'xshamaslik kerak Kofira ayollarni kiyimiga o'xshamaslik kerak ayol boshqa ayollardan ajralib turuvchi shon shuhrat libosini kiymasligi kerak bu shartlardan boshqa qiyofalar kelsa olloh taxlagan ziynatlarning namoyishiga tushadi muslima ayol alloh taolo va uni rasuliga itoat qiladi alloh taolo roziligini va jannatni qozonishi uchun va rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlarida o'ranmaydigan ayollarga qattiq azob xabar kelgan bo'lib aytdilarki do'zax ahlidan ikki turi borki men hali ularni ko'rmadim birinchisi qo'llarida sigir dumiga o'xshash qamchilar bilan odamlarni urib yuradigan kimsalar ikkinchisi kiyinib olgan lekin yalang'och boshqalarni yo'ldan ozdiruvchi o'zlari ham haqdan ozgan hamda boshlaridagi sochlarini tuyaning bir tarafiga moyil bo'lgan o'rkachlari singari do'ppaytirib olgan ayollardir ular jannatga kira olmaydilar uning hidini ham topa olmaydilar vaholanki uning hidi falon masofadan kelib turadi